Mafatihul Junun degan bir kitobda bir ajoyib hikoya keltiriladi. Podshohni bir maslahatchisi bo'lar ekan. O'zi kambag'al bir qishloqdan kelgan bola ekan. Podshoh haligi odamni rasa hurmatini qilib, ko'p ishda maslahat so'rar ekan. Yaxshi gaplar chiqar ekan. Ko'p gapi Ahsin ilal muhsini bi ihsanihi fa innal musi'a sayakfihi isaatuhu. Shu gapni aytaverarkan. Yaxshi odamga yaxshiligiga yarasha yaxshilik qilavering. Yomon odamga yomonligi o'zi yetadi. Degan gapi ko'p ekan. Juda podshoh buni e'zozlar ekan. Ko'p hadiyalar berar ekan. O'sha podshohni bir odati, birovga hadiya bermoqchi bo'lsa, jiccha hassizligi ham bor ekan. Bir xat yozar ekanda, masalan, "Buni xatni Namanganda hokimiga olib bor" der ekan. U olib borar ekan, u xatda buni e'zozlab, hurmat qilib, paloncha pul berib yubor degan narsa bo'lar ekan. Yo, Farg'onaga borasan deb qo'yar ekanda, misol uchun. Bir odam rosa bunga hasad qilar ekan. "O, shu men bo'lmayman shuni o'rniga. Shu mendan maslahat so'rasa bo'lmaydimi?" Oxiri bir narsa o'ylab topdi. "Podshohim, bu odam sizga hurmat qilasiz, o'zi sizni yaxshi ko'rmaydi bu. Men bir hikmatda eshitib qoldim. Podshohni og'zidan badbo'y hid keladi deb yuribdi" debdi. "Palonchi-ya?" "Ha?" "Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Juda yaxshi ko'rar ekan buni." "Yo'q, ishonavering. Ertaga ishonmasangiz, meni oldimga kel deb chaqiringda ko'rasiz" debdi. Ertasiga "Meni oldimga kel, yaqinroq kel" desa, bunday qilib ketdi. Og'zini bekitib oldi. Shunchalik ishongan, yaxshi ko'rgan odamim shu ishni qiladimi ya? Buni aytgan gapi to'g'ri ekan" debdi-da. De xat yozib, "Mana uni palon joyga borasan, palon hokimga olib borasan, senga hadiya qiladi" debdi. Olib chiqyapsa, "Shuncha mehnatim yana uvol ketdimi, bunga yana xat bilan chiqyapti-ku" deb shunday yo'lini to'sibdi-yu, "Shu xatni menga ber. Ko'p sen hadiya olding podshohdan. Men ham bir olay." "Hamma" debdi. Hatto olib ketibdi. Xatga "Bu xatni olib borgan odamni o'ldirib, terisini shilib, ichiga somon tiqib qo'y" degan ekan. Xatni olib ketibdi. Ketgandan keyin uni odam yana yurganmish. "Podshoh, sen bu yoqqa kel" debdi. "Bormadingmi" debdi. "Yo'q, borganim yo'q." "Qani xat" desa, "Palonchi rosa yalinuvdi, berib yubordim" debdi. O'ylanib, podshoh aqlli odam, endi podshoh bo'ladimi aqlli bo'lmasa? O'ylanib turib, "To'xta" debdi, "bu bilan aloqang bormi seni?" "Yo'q." "Menga kecha shu gapni aytuvdi. Podshohni og'zidan badbo'y hid keladi deb odamlarga tarqatib yuribdi" dedi. Desa, "Uni bilmadimu" debdi. "Kecha menga ziyofat berdi, rosa majburlab menga sarimsoq piyoz yegizdi. Men sizni yonimga kel desangiz, og'zimni bekitib oldim sizga hidi kelmasin" deb. Desa, "Haligi gaping boru" debdi. "Yaxshiga yaxshiligiga, yaxshiga munosabatda qiling. Yomonni yomonligi o'zi kifoya qiladi degan gapingga endi ishondim" dermish. U o'ziga kifoya qildi endi bechorani. "Yaxshi bo'linglar. Mafatihul Junun"